Shunchaki menga yozibdi. Jiddiymi? Shunchaki 13 ta xabar, a? Shunchaki 13 ta xabar. Ha, shunday. U shunchaki hol ahvol so'rabdi. Yo'q, e. Biror narsa javob berish kerak edi. Javob berdim. U umuman nega senga? Eshitsangchi. Tug'ilgan kuning bilan, tug'ilgan kuning bilan. Qara, seni tug'ilgan kuning bilan tabriklashga kimlar kelibdi. Endi kechalari shu chiroylilarni quchoqlab yotasan. Rahmat. Rahmat. Tabriklayman. Gapirayotgan odamni qaranglar. O'ziga sobiq qizi tinmay yozaveradi-yu, yana mendan xafa bo'ladi. Yarashinglar endi. Axir sizlarda match bor-ku. Ketdik, ketdik. Как ты до сих пор меня не понял? Pali. Сразу тобой поневоле. Menga Lyosha aytmagin deb aytgandi, lekin nima? Barsni qandaydir muammolari bor ekan. Banditlardan ancha pul qarzdor ekan.